ikkinchi qo'shig'imiz. Ha, bir tuman chekkasida o'tiribmiz. Mana ekan, tug'ilgan kunida. Ha. Ular hayom qiynalganidan otaga mingta qizni ichiga qamab qo'yiladi-ku, ularni shoh tomoni. O'sha qizlarning ichida qamoqda o'tiraverib, birin-biriga qamab qo'yadi, bilasizmi? O'sha qamoqda o'tirib yozgan she'rida bu. Che'rib akash o'qigan nega u? Menga o'xshama. Sizga o'xshamas. Ular hayom meni har kun ichganda, siz har zamon ichasiz. Biringlar. Lekin qo'ylar havas. Bu gaplar hikoyada bu Otabek aka. Eshitamiz hikoya. Ha, jim turinglar. Mayingdin may kosaga quy ey soqi. Tashnamen xumorim yos ey Stolga gap yo'q. soqi. Gul yuzli yor ila mayni menga ber. Ikki dunyo g'amin chekirmen ey soqi. Gül yuzli yor ila mayni menga ber. Ikki dunyo g'amin chekirmen ey soqi. Bunaqa yerda ko'p gaplarni aytib ketgan. Nima she'rda orqali? Barmen oldiga kelib, barmen arag'ingdan qo'y. Yo'qmi? Yo'q deb o'ylama. Umid o'ylama. Oylama pulsiz nachar içmeymen. Oylama pulsiz nachar içmeymen. Rasvolikdan qilib ham Dilxushlik yar uchun ichardim. Buguncha sen yonimda bor içmeymen. Buguncha sen yonimda bor içmeymen. Marhayom mayli shunaqa ko'p ichganidan mayli o'ziga yor ma'shuqa deb bilib olganda, shunchalik ko'p ichganidan. Mayli o'ziga yor deyapti. Ey may, ey may, sen ma'shuqa men senga shayda. İçaman, qo'rqmayman bo'lishdan rasvo. Mayni shunday ichayki, ko'rganlar ey mayxuni bo'lmishsin qaydin paydo. Ey mayxuni bo'lmishsin qaydin paydo. Ey mayxuni bo'lmishsin qaydin paydo. Ey mayxuni bo'lmishsin qaydin. Hammaga maqtanadi mevasini. Akam uzumlar. Butkaylik ekanmiz, yoshimcha. Agrocha, kichkina bo'lsa ham agrocha mana. Agarda men o'lsam, mayli mayxonaga kun. Agarda men o'lsam, mayli mayxonaga Tokning bargidan tabut yasab, to'rtta janonani chaqirgini ko'tartir. Qabrimdan o'tganlar mas bo'lsin. So'ngra zinhor, içmeyman. So'ngra zinhor,
so'ngra zinhor ichmay